ko'chma do'konlari bor ekan. Gazlarda bemalol birinchi joydan ikkinchi joyga ko'chirish imkoniyati bor. Mana qo'llarigacha, yana balonlarigacha. Balonlarigacha bor mana qani. Sirgalari turib shu kishini obunachiman desangiz, uni ham bonusi bor. Kassa stolni bepul podarka ham qilamiz, xudo xolasa. Podarkaga do'stlar, mana. Yana bitta narsa, bizlar bir nimani yo'lga qo'yib olganmiz. Mana shu O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyat texnikamiz yetib borolsa bo'ldi. Mana shu 12 ta viloyat chekka-chekka shahar qishloqlar bo'ladimi? Dastavkasi mutlaqo bepul. Bepul mana shu shuni 12 ta viloyatga. 12 ta viloyatga farqi yo'q, dastavka bepul. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugungi videomiz xudo xolasa ko'chma do'konlar haqida bo'ladi. Xudo xolasa iloji boricha narxini chiqarishga harakat qilamiz. Manzilni sразу aytib o'tib ketamiz. Manzilimiz Samarqand viloyat Kattaqo'rg'on tumani Siplonka qo'rg'oni. Xudo xolasa mana shu yerdan boshlaymiz. Buning uchun biz Akbar akani chaqiramiz. Assalomu alaykum Akbar aka. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Biz yaxshimiz. Aka, xudo xolasa mana ko'chma do'konni ham ishga solibsizlar, xudo xolasa. Albatta, albatta. Xudo xolasa. Keling shu razmerini aytib, birma-bir ichini ko'rsatamiz. Keling. Aka, bu razmeri nechiga nechi bo'lgan? Assalomu alaykum aziz obunachilar. Nasib bo'lsa mana ko'chma do'konlarimizda yo'lga qo'yib oldik. Bular haqida batafsil ma'lumot berishga harakat qilamiz. Bularni razmerlari hozirgi paytda imini mana shuniki 5ga 3 bo'lib turib 30 millionni qilingan aka. Bu zakaz orqali zakazga Navoiyga ketyapti, xudo xolasa. Bu mana tayyor. Bu uchun tayyor aka. Tushunarli. Bu yerga nima qo'yilgan? Laminat, laminat pol qilingan, ikki tarafi ham bir xil. Issiq, sovuqqa, suvga shish bitmaydi, o'z xususiyatini yo'qotmaydi. Mana bu dekor plastdan qilingan, ichki utubinalari qilingan ekan, mana tepalari ham yorqin rangdan, nasib bo'lsa egasiga ma'qul tushdi. Aka, bu yerga svetilnik yo'q ekan. Agar kim olmoqchi bo'lsa, misol uchun svetilnik qo'ysa bo'ladi. Albatta. Shit qo'ysa bo'ladi, to'g'rimi? Albatta, konditsionerlarigacha, zakazga bog'liq, baholi qudrat qo'ldan kelgancha qo'yib qilib beramiz aka, zakazga bog'liq. Xullas aka, narxini aytsak, qanday bo'lyapti bu hozir narx? Qarang, hozirgi bularda narxi har xil bo'lib qolyapti. Chunki sababiki bir xillarga skelet kerak bo'lib qolyapti, o'zimda bor qolgan material deb qolishi mumkin. Mana hozirgi paytda narxini hozir aytib qo'ysak, u har xil narx bo'lib qolishi mumkin. Kimgadir 5 pol kerak bo'lyapti, kimgadir 5 akva eshiklardan kerak bo'lyapti. O'sha uchun telefon qilsa, zakazga qarab summasini chiqarib yuraveramiz. Akbar aka, nomer pastga bo'ladi. Batafsil ma'lumotni yanada Akbar akadan olsangiz mumkin. Albatta, albatta. Kimga qanaqa holda kerak, telefon qilasizlar. Akbar aka sizlarga hisoblab narxini aytib beradilar. Aka, boshqalarni ham ko'ramiz, xudo xolasa. Aziz obunachilar, mana hozir promosexga kelganmiz. Bu hozir birinchi do'konimiz bo'lyapti, bu zakazga bo'lgan. Bu tarafdan ko'rsatishingiz mumkin operator. Bu yerda qaranglar. Qo'li bitmaganlari ham bor mana. Olu, bu ham zakazga, to'g'ri? Ha, albatta, buni ham zakazda. Hozirgi paytda ustalar endi tushadi, xudo xolasa, yarim bitgan jarayoni mana bunisi, bunisi. Mana bunisi yarim bitgan joyi. Bunga olib oyna qo'yiladi, eshik bo'yaydi, kirchiklar qilinadi. Pol patologiya obshikalari xudo xolasa bitqazib. Yana bitta narsa, bizlar bir nimani yo'lga qo'yib olganmiz. Mana shu O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyat texnikamiz yetib borolsa bo'ldi. Mana shu 12 ta viloyat chekka-chekka shahar qishloqlar bo'ladimi? Dastavkasi mutlaqo bepul. Bepul mana shu shuni 12 ta viloyatga. 12 ta viloyatga farqi yo'q, dastavka bepul. Siz bitta lokatsiyasi yaxshi bo'lib joy topsangiz, bu ishni olib borib qo'yib sotaverasiz. To'g'rimi? Albatta, albatta aka. Aka, yana bitta gap, mana shu ko'chma do'konimiz misol sizga mana shunday holatda chiqsin desa, sizga yarim pulini berish kerakmi, qanday qilish kerak? Ha, hozirgi paytda buyurtma berishdan oldin kelishiladi, 10%ini zakaz sifatida 10%ini olib qolinadi, undan keyin ish jarayoni boshlanadi. Yana bir narsa, naqd puliga kulmaga, naqd puliga bo'yadi bo'ladigan yurtdoshlarimizga 3 yil
Momoynida kreditga beramiz 18% muddatli to'lov. Shunaqa aka? Shunaqa. Kredit ham beraveramiz. Kredit asosida ish ham yurguraveramiz. Ha. Bemalol pastga Akbar aka nomeri bo'ladi arizasini. Hozir bu yerda aka boshqacha ko'rinishda ham bo'ladi. Razmeri ham, ko'rinishlari ham hozir paytda mana ustalarimiz ishlayapti. Ustalar ishlayapti bu tarafda. Ustalarimiz ishlayapti mana. Nasib bo'lsa buni bitdi, mana deraza qo'yish jarayonlari uz miqyosi yo'q, xolosa yetar mana ko'rinishlari. Aka bunimiz nechiga necha? Buni nasib bo'lsa razmerlari 6 ga 3 buni razmeri mana 6 uzunligi. Ha, eniga 3, eniga 3. Mana bunda o'yinda taraf xuddi panoramadagi bu chiroyli turibdi. Bu tarafda maydagina akoshkalari bor ekan. Biz qaroratimizda bunday bir skvoznoy bo'lish uchun bir almashtirib olish uchun mana bunaqa forchkalar. Xohlasang 2 ta olasan, 3 tagacha qo'yib beraveramiz. Xohlasangiz konditsioner farqi yo'q. Ha, u kelishilga bo'ldi. Zo'r, lekin gap yo'q. Bundan tashqari bunaqayin ko'chma do'konlari bor ekan. Gazvada bemalol birinchi joydan ikkinchi joyga ko'chirish imkoniyati bor. Mana qo'llarigacha, balonlarigacha. Balonlarigacha bor mana qani. Sirgalari. Ha, mashin bilan bunday tortib bor. Bemalol aka imkoniyati bor. Mana ichkarida futray deyiladi. Xudo xolosa mana futrayimiz ham bitgan. Bitgan. Mana ham bitdi. Bemalol mana bunday. Oh, olinib. Bemalol degan kelsa chiqib ketaveradi. Bo'ldi, yo'q, gap yo'q. Ha, ustalarimiz hozir paytda mana bu ustalar hozir bu yerda ishlayapti. Ha, o'zi bu ham zakazga tayyor bo'lib qolgan menimcha. Ha, nasib bo'lsa. Ha, mikro kichik. Xudo xolasa mana aka bu bitdi. Nasib bo'lsa bugun kechki paytga buni ham egasiga soxtalamib yetkazamiz aka. Mana egalari ham o'zi ko'rib ketdi, mana ustalar ishlayotibdi. Bir tomoni savdo sotib qilinadigan, bir tomoni nimadir qilish imkoniyati bor. Bu tomondan ham foydalansa bo'ladi. Produktovi nima yoki boyagidek gazni shunday. Shunaqa, yo'q, muzqaymoq otsangiz bo'ladi. Albatta, albatta aka. Bu bo'lmasa bitta bo'ladi-da, to'g'rimi? Bu bitta, ha, ikkalasi bitta, o'rtadan peregorodka bo'lingan. Bemalol 2 kishi foydalanish imkoniyati bor. 2 kishi, mana desa, zo'r. Buni razmeri hozirgi paytda peregorodkadan tashqari 7 metrga 3 metr buni. 7 metr uzunligi 3 eni bo'lyapti. Ha, 3 yil kreditga 18% ga qilib berdik xudo xolosa. 18% ga. 18% 3 yil kreditga. Zo'r. Oborib berish sharti bilan xudo xolosa yetkazib dastavkalar qilib beramiz. O'zbekistonning 12 viloyati istalgan nuqtasiga lejbi mashin borsa bo'ldi, oborib dastavka qilib beradilar. Albatta. Zo'r. Bu yerda aka haytik fasondagi ham bor ekan-a. Ha, zalatoy svetimiz, o'zimiz nomlaganimiz. Zalatoy svetimiz bor mana, ko'rinishlari zo'r ekan bu ham. Aka, bunimizning razmeri necha? Buni razmeri 8 ga 3, buni 8 ga 3, lekin 5 peregorodka. Bu bittalik. Lekin ko'rinishidan zo'r. Gabariti ham katta, bemalol ko'p mahsulotlar ketadi. Xohlagan xohlovchilar, obunachilarimizga, yurtdoshlarimizga yana bir narsamiz bor. Ichiga kassa stol, etajerka qilib berish imkoniyati ham bor buni ichiga. Polkalarga. Ha. Avora bo'lib yurmasligi uchun kelishilgan holda buni ham bemalol qilib beramiz. Ichiga jihozlarini bemalol qilib beramiz. Agar mana shu kanaldan chiqib turib, shu kishini obunachiman desangiz, uni ham bonusi bor. Kassa stolni bepul podarka ham qilamiz, xudo xolosa. Podarkaga do'stlar, mana. Zo'r, akajon, kattakon rahmat bergan ma'lumotingiz uchun. Xudo xolasa yana yangiliklar kutamiz sizdan. Xudo xolasa laykni bosishni unutmanglar. Do'stlar, video yoqsa bitta layk bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang do'stlar. Keyingi videolar birinchilarda siz ko'rishingiz mumkin. Sog' bo'ling.